Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. E'tiboringizga haftalik munajjimlar bashoratini taqdim etamiz. Bu hafta kimning yuragi tez uradi, kimning sabri tugaydi, kim esa nihoyat o'z qadrini bilishni boshlaydi. Oldinda sizni sevgi, pul, kutilmagan uchrashuvlar va hayotni o'zgartiradigan qarorlar kutyapti. Ba'zi burchlar uchun bu hafta romantika filmdek o'tadi. Boshqalar esa kimlarningdir haqiqiy yuzini ko'radi. Videoni oxirigacha ko'ring, ehtimol aynan siz eshitishingiz kerak bo'lgan gaplar shu yerda. Qo'y burchi vakillari, bu hafta sizni tinch qo'ymaydi. Ichingizda endi nimadir qilishim kerak degan bosim kuchayadi. Ayniqsa dushanba kuni kimningdir hayoti siznikidan tezroq ketayotgandek tuyuladi. Kimdir mashina olyapti, kimdir boshqa davlatga ketmoqda, yana kimdir birdaniga pul topayotgandek ko'rinadi. Siz esa bir lahzaga men ortda qolib ketmadimmi degan o'yga tushasiz. Eng xavfli joyi ham shu, chunki bu hafta sizni xato qarorlarga, aynan shoshilish olib kelishi mumkin. Atrofingizda juda ko'p gap so'z bo'ladi. Kimdir sizni ish o'zgartirishga undaydi, kimdir tavakkal qilmasang hech narsaga erishmaysan deydi. Lekin haqiqat boshqacha. Hozir sizga katta sakrash emas, sovuqqonlik kerak. Tashqaridan juda zo'r ko'ringan narsaning ichi bo'sh chiqishi mumkin. Ayniqsa pul va munosabatlarda ehtiyot bo'ling. Bu hafta yana bir narsani tushunasiz. Siz charchagansiz, ammo ishdan emas, bir xil hayotdan. Shu zerikish sabab ba'zi narsalarni buzib tashlagingiz keladi. Mayli, nima bo'lsa bo'lsin degan kayfiyat keladi, lekin aynan shu kayfiyat keyin pushaymon qiladi. Bir daqiqalik hayajon uchun uzoq vaqt yig'ilgan tinchlikni yo'qotmang. Hafta o'rtalariga borib fikringiz o'zgaradi. Siz birdaniga atrofga boshqacha qaray boshlaysiz. Oldin zerikarli tuyulgan narsalar aslida sizni ushlab turgan tayanch ekanini tushunasiz. Ayniqsa bir eski reja yoki eski ko'nikma sizga yana kerak bo'lib qoladi. O'qish, yangi malaka yoki til o'rganish bilan bog'liq mavzu siz uchun kutilmaganda foydali chiqadi. Sevgi masalasida esa vaziyat qiziq. Kimdir sizga uzoqdan qarab yuribdi. Siz buni sezmasligingiz mumkin, lekin bu odam anchadan beri sizni kuzatyapti. Juftligi bor qo'ylar esa bu hafta ortiqcha tortishuvdan qochgani yaxshi. Har safar haq bo'lish shart emas. Hafta oxirida siz ichki jihatdan ancha kuchli bo'lasiz. Eng qizig'i, sizni oldinga olib chiqqan narsa qilgan ishlaringiz emas, qilmay qo'ygan xatolaringiz bo'ladi. Ba'zan odamni aqlli qaror emas, vaqtida to'xtay olishi qutqaradi. Buzoq burchi vakillari, bu hafta sizni sinaydigan narsa odamlar emas, o'zingizni ushlab turish bo'ladi. Chunki ichingizda anchadan beri yig'ilib kelgan gaplar bor. Kimningdir qilgan muomalasi, yarimta va'dalari yoki sizni mensimayotgandek tutishi allaqachon joningizga tekkan. Endi esa birgina noto'g'ri gap ham portlashga sabab bo'lishi mumkin. Hafta boshida siz juda muhim bir narsani bilib qolish ehtimolingiz bor. Kimdir og'zidan ortiqcha gap chiqaradi yoki siz tasodifan yashirilgan haqiqatni bilib qolasiz. Eng qizig'i, sizni aldashga uringan odam o'zini juda aqlli deb o'ylagan bo'ladi. Lekin bu hafta sirlar uzoq yashamaydi. Pul masalasi ham bosim beradi. Xarajatlar, eski qarz yoki uzoqdan beri cho'zilib kelayotgan bir mavzu yana eshik qoqadi. Shu sabab ichingizda hammasini tashlab ketaman degan kayfiyat paydo bo'lishi mumkin. Lekin shoshilmang. Hozir hissiyot bilan qilingan qaror keyin sizni noqulay vaziyatga soladi. Uy ichidagi muhit ham biroz tarang bo'ladi. Ayniqsa sizni tushunmayotgandek tuyulgan odam bilan tortishuv chiqishi mumkin. Bu hafta sizdan ataylab reaksiya kutayotganlar bor. Kimdir sizni jahlingizni chiqarib, keyin o'zini begunoh ko'rsatmoqchi. Shuning uchun eng katta kuchingiz jim turishdir. Siz odatda hamma narsani ichingizda yutadigan odamsiz. Ammo bu safar sukut sizni zaif emas, aqlli qilib ko'rsatadi. Chunki odamlar o'zlarini gaplari bilan o'zlarini fosh qilishadi. Siz esa faqat kuzatasiz. Haftaning ikkinchi yarmida juda muhim hujjat, xabar yoki ma'lumot qo'lingizga tushishi mumkin. Shu narsa vaziyatni butunlay o'zgartiradi. Oldin sizni e'tiborsiz qoldirgan odam birdan boshqacha gapira boshlaydi. Sizni kam baholaganlar esa ichida xavotir his qiladi. Sevgi masalasida ham yuragingiz tinch emas. Kimdir sizga yaqinlashmoqchi, lekin siz hozir odamlarning gapiga emas, niyatiga qaray boshlagansiz va to'g'risi bu juda to'g'ri qaror.
Hafta oxirida siz ancha sovuqqon bo'lasiz. Eng muhimi, siz yutish uchun baqirish kerak emasligini tushunasiz. Ba'zi odamlarni vaqtning o'zi sharmanda qiladi. Egizak burchi vakillari, bu hafta siz kutmagan odamdan xabar olasiz. Balki oddiy bir yozuv, balki gaplashib olaylik degan taklif, lekin shu kichkina aloqa ichingizda anchadan beri jim yotgan hissiyotlarni uyg'otadi. Siz o'zingizni aldab yurgansiz. Go'yo ayrim odamlar allaqachon hayotingizdan chiqib ketgandek. Aslida esa ayrim eshiklar hali to'liq yopilmagan. Hafta boshida ko'p gap bo'ladi. Telefon yozishmalar, takliflar, eski tanishlar hamma birdan sizni eslagandek tuyuladi. Ammo bu shunchaki tasodif emas. Sizning energiyangiz o'zgaryapti. Oldin sizdan uzoqlashgan odamlar endi sizni boshqacha ko'ra boshlaydi. Eng qizig'i, siz uzoq vaqt g'urur sabab gaplashmay yurgan odam bilan yana yuzma-yuz kelishingiz mumkin. Avvaliga ichingizda qarshilik bo'ladi. Endi nima keragi bor degan savol keladi. Lekin suhbat boshlangach, ko'p narsa siz o'ylagandek bo'lmaganini tushunasiz. Bu hafta haqiqat birdan chiqib kelmaydi, sekin-sekin ochiladi. Kimdir ichidagi pushaymonlikni yashira olmay qoladi, yana kimdir sizni yo'qotishdan qo'rqayotganini nihoyat tan oladi. Siz esa ilk marta odamlarning gapidan ko'ra ko'ziga qaray boshlaysiz. Sevgi masalasida juda kuchli hafta. Bo'ydoq egizaklar uchun bir qarashning o'zi yetadi. Sizning kulishingiz, gapirish uslubingiz yoki yengil hazilingiz kimningdir xayolidan chiqmaydi. Jufti borlar esa munosabatni qutqarish uchun katta drama kerak emasligini tushunishadi. Ba'zan oddiy suhbat ham yetadi. Ish va pul tarafda esa katta portlash bo'lmaydi. Lekin asta-sekin yaxshi tomonga siljish boshlanadi. Kimdir sizni jiddiyroq qabul qila boshlaydi. Oldin e'tibor bermagan odam endi sizning fikringizni so'raydi. Hafta davomida eng katta xatoyingiz hamma narsani miyangiz bilan boshqarishga urinish bo'ladi. Yuragingiz allaqachon qaysi odam qolishi, qaysi odam ketishi kerakligini biladi. Yakshanbaga kelib yengillik his qilasiz. Anchadan beri ichingizda osilib turgan og'irlik asta-sekin tushadi va siz bir narsani tushunasiz. Ba'zi munosabatlar qaytmaydi, boshqalari esa vaqt o'tsa ham baribir yo'lini topadi. Qisqichbaqa burji vakillari, bu hafta yuragingiz juda charchaganini his qilasiz. Tashqaridan hammasi joyidadek ko'rinadi. Ish, uy, kundalik hayot, lekin ichingizda nimadir asta-sekin sovib borayotgandek. Eng yomoni, siz bu haqida gapirish o'rniga ichingizda yutib yuribsiz. Atrofdagilar esa hammasi yaxshi deb o'ylaydi. Hafta boshida sizga yaqin odam sizdagi o'zgarishni sezadi. Siz aytmasangiz ham nigohingizdan yoki sovuqlashgan munosabatingizdan hammasi bilinadi va nihoyat kimdir sizdan nima bo'lyapti o'zi deb so'raydi. Shu savol ichingizdagi yig'ilib qolgan gaplarni uyg'otadi. So'nggi paytlarda juda ko'p narsani ko'tarib yuribsiz. Pul, ish, majburiyat, oilaviy bosim, shu narsalar sizni hissiy jihatdan holdan toydiryapti. Natijada esa sevgiga, yaqinlikka yoki oddiy mehrga ham sabringiz kamaygan. Lekin bu hafta bir narsani tushunasiz. Muammo munosabatda emas, muammo sizning charchaganingizdadir. Ba'zi qisqichbaqalar shu hafta hammasini tugataman degan fikrga kelishi mumkin. Ayniqsa zerikish yoki tushunilmaslik hissi kuchaysa, lekin shoshilmang. Hozir sizga katta qaror emas, dam olish kerak. Chunki sizning hissiyotlaringiz hozir haqiqatni kattalashtirib ko'rsatmoqda. Hafta o'rtalarida juda samimiy suhbat bo'ladi. Balki yig'i bilan, balki sukut bilan. Ammo shu suhbatdan keyin yuragingiz ancha yengillashadi. Siz uzoq vaqt davomida faqat muammolarga qarab kelgansiz. Endi esa hali ham saqlanib qolgan iliqlikni sezishni boshlaysiz. Bo'ydoq qisqichbaqalar uchun ham qiziq hafta bo'ladi. Sizni tushunmaydigan odam emas, aksincha sokin va xavfsiz his qildiradigan inson jalb qiladi. Endi sizga shunchaki chiroyli gap yetmaydi. Ish tarafda esa bosim katta. Kimdir sizdan ko'p narsa kutyapti, lekin eng katta xatoyingiz hamma yukni yolg'iz ko'tarishga urinish. Siz ham insonsiz va ba'zan yordam so'rash uyat emas. Hafta oxiriga kelib vaziyat yumshaydi. Siz bir narsani tushunasiz. Munosabatlarni zerikish emas, gaplashmaslik o'ldiradi va siz hali ham ko'p narsani saqlab qolishingiz mumkin. Arslon burchi vakillari,
Bu hafta oxirgi paytda ichingizda yig'ilib qolgan, endi yetadi degan hissiyot birdan portlaydi. Siz uzoq vaqt jim yurishingiz mumkin, lekin ichingizdagi olov yonishni boshlasa, atrofdagilar buni darrov sezadi. Aynan shu hafta odamlar sizga boshqacha qaraydi. Oldin sizni oddiy ko'rgan inson endi sizning gaplaringizni diqqat bilan tinglaydi. Bir paytlar sizni mensimagan odam esa ichida afsus qila boshlaydi. Bu hafta hayotingizga yangi odam kirib kelishi mumkin. Eng qizig'i, bu tanishuv tasodifdek ko'rinadi. Oddiy suhbat, oddiy yozishma yoki birgina qarash keyinchalik katta voqeaga aylanishi mumkin. Siz esa avvaliga bunga jiddiy qaramaysiz, lekin vaqt o'tib hammasi aynan o'sha kundan boshlangan ekan deysiz. Pul masalasida ham miyangiz boshqacha ishlay boshlaydi. Oldingi kabi mayda narsalarga ko'nib yurishni istamaysiz. Siz ko'proq narsaga loyiq ekanligingizni ichingizdan his qilasiz. Shu sabab kimningdir taklifi yoki gaplari sizni yangi qarorga olib keladi. Bu ish yangi loyiha yoki umuman boshqa yo'nalish bo'lishi mumkin. Eng muhimi, bu safar qo'rqmang, chunki imkoniyat eshikni 2 marta qoqmaydi. Sevgi tarafda esa vaziyat juda issiq. Sizni kuzatayotgan odam bor, balki u anchadan beri sizga qarab yurgandir. Faqat siz sezmagansiz. Bu hafta u o'zini bildirib qo'yadi. Sizning ishonchingiz, yurishingiz, gapirishingiz odamlarni o'ziga tortmoqda. Shu sabab rashk ham ko'payadi. Kimdir sizni boshqasi bilan ko'rsa, ichida yonadi. Ayniqsa hafta oxirida bo'ladigan uchrashuv yoki taklif juda muhim bo'lishi mumkin. Eng katta o'zgarish esa ichingizda bo'ladi. Siz nihoyat eski qo'rquvlarni tashlay boshlaysiz. Oldin sizni ushlab turgan odamlar yoki vaziyatlar endi sizga torlik qiladi va siz buni juda aniq his qilasiz. Bu hafta bitta qaror butun yozingizni o'zgartirib yuborishi mumkin. Eng qizig'i, keyinroq ortga qarab, nega oldinroq qilmagan ekanman deb kulishingiz mumkin. Bu hafta siz uchun oddiy hafta emas, bu yangi bosqich boshlanishi. Parizod burji vakillari, bu hafta sizning sabringiz sinovdan o'tadi. Hammasini ichingizga yutib yuradigan odamga o'xshaysiz, lekin bu safar ichingizdagi charchoq yuzingizga chiqishni boshlaydi. Eng qizig'i, atrofdagilar sizni hammasini uddalaydi deb o'ylaydi. Shu sabab ko'pchilik o'z mas'uliyatini ham sizning yelkangizga tashlab qo'ygan. Siz esa indamay ko'tarib yuribsiz. Ammo bu hafta ichingizda nimadir o'zgaradi. Endi siz hammani qutqarishga majbur emasligingizni tushunasiz. Hafta boshida sizni asabiy qiladigan gap yoki vaziyat bo'lishi mumkin. Ayniqsa oilada yoki ishda sen qilaverasan degan munosabat joningizga tegadi. Lekin aynan shu holat sizni uyg'otadi. Siz nihoyat yetadi deyishni o'rganishni boshlaysiz va rostini aytganda bu juda kerak edi. Sevgi tarafda esa hamma narsa tashqaridan sokin ko'rinishi mumkin, lekin ichkarida juda kuchli hissiyotlar yuradi. Kimdir sizga qarab yuribdi. U sizning sovuqqon ko'rinishingiz ortida juda nozik qalb yashiringanligini sezgan. Agar yolg'iz bo'lsangiz, kutilmagan inson sizni hayratda qoldiradi. Eng qizig'i, siz avvaliga unga e'tibor ham bermasligingiz mumkin, keyin esa asta-sekin u haqida ko'proq o'ylay boshlaysiz. Juftlikdagilar uchun esa bu hafta bir-birini qayta kashf qilish haftasi bo'ladi. Katta sovg'alar emas, oddiy e'tibor ham yurakka tegadi. Sizning ichingizdagi meni tushunadigan odam kerak degan ehtiyoj kuchayadi. Pul va ish masalasida esa juda muhim burilish bor. Siz anchadan beri ichingizda pishitib yurgan fikrni nihoyat jiddiy o'ylay boshlaysiz. Balki yangi ish, yangi reja yoki qo'shimcha daromad haqida gap ketayotgandir. Muhimi, bu hafta sizning miyangiz ancha tiniq ishlaydi. Oldingi qo'rquvlar asta-sekin kamayadi. Eng katta o'zgarish esa shundaki, siz o'zingizni kam baholashni to'xtatasiz. Oldin sizni mensimagan odam endi sizning qanchalik kuchli ekanligingizni ko'ra boshlaydi va bu sizga ichki zavq beradi. Hafta oxiriga kelib ichingiz yengillashadi. Siz hamma narsani mukammal qilish shart emasligini tushunasiz. Ba'zan shunchaki oldinga yurishning o'zi ham katta g'alabadir. Tarozi burji vakillari, bu hafta siz yana hammaning muammosini o'zingizniki qilib olishga urinishingiz mumkin. Kimdir sizdan o'zi taraf bo'lishni kutadi. Yana kimdir sizni o'rtaga qo'yib,
o'z janjalini hal qilmoqchi bo'ladi. Eng yomoni esa odamlar sizning yaxshi yuragingizdan foydalanishni boshlagan. Siz tinchlikni yaxshi ko'rasiz, lekin bu hafta boshqalarning dramasi sizning asabingizni yemaydi deb o'ylamang. Hafta boshidayoq bir gap yoki vaziyat sizni noqulay holatga qo'yadi. Ikki inson orasida qolishingiz mumkin. Ikkalasi ham o'zini haq deb ko'rsatadi. Lekin siz ichingizda kim yolg'on gapirayotganini sezib turasiz. Shunga qaramay bu safar o'zingizni qutqaruvchi roliga tiqmang, chunki oxirida aybdor bo'lib qoladigan ham siz bo'lasiz. Bu hafta siz uchun juda muhim dars bor. Har bir muammoni siz hal qilishingiz shart emas. Sevgi tarafda esa hammasi boshqacha. Tashqaridan oddiy ko'ringan suhbat ichingizni qattiq qimirlatishi mumkin. Kimdir bilan tortishib qolishingiz ham ehtimoli bor, lekin eng qizig'i aynan shu taranglik orasida kuchli tortilish paydo bo'ladi. Siz yoqmaydi deb o'ylagan inson birdan miyangizdan chiqmay qoladi. Ayniqsa hafta o'rtalaridan keyin kutilmagan tanishuv yoki kechki uchrashuv yuragingizni aralashtirib yuboradi. Juftlikdagi tarozilar uchun esa telefonni chetga qo'yib, oddiy suhbat qilishning o'zi yetadi. Oxirgi paytda ichingizda yig'ilib qolgan gaplar bor. Agar ularni yumshoq ayta olsangiz, munosabat ancha iliqlashadi. Pul va ish masalasida siz kutganingizdan yaxshi natija chiqadi. Avvaliga hammasi sekin ketayotgandek tuyuladi, lekin aslida odamlar sizni jiddiyroq qabul qila boshlagan. Kimdir sizning fikringizni oldingidek ko'proq qadrlaydi. Muzokara yoki kelishuvda ham qo'lingiz baland keladi. Eng muhimi, bu hafta siz kim sizga tinchlik berishni, kim esa faqat stress olib kelishini aniq tushunasiz. Va rostini aytganda, ayrim insonlardan uzoqlashish siz o'ylagandan ham foydaliroq bo'ladi. Hafta oxirida ichingiz yengillashadi. Siz nihoyat boshqalarning urushini ko'tarib yurishdan charchaganingizni tan olasiz va aynan shu qaror sizni ruhiy jihatdan ancha kuchli qiladi. Chayon burji vakillari, bu hafta sizning sabringiz va sezgingiz hammadan kuchli ishlaydi. Atrofdagilar shoshyapti, bosim qilyapti, sizdan tez javob kutyapti, lekin ichingizda bir ovoz hali erta deb turibdi. Eng to'g'risi ham shu. Bu hafta sizni qutqaradigan narsa aynan shoshmaslikdir. Kimdir sizni tez qaror qabul qilishga majburlamoqchi bo'lishi mumkin. Balki ishda, balki pul masalasida yoki munosabatlarda. Tashqaridan hammasi juda yaxshi ko'rinishi mumkin. Lekin siz nimadir yashirinayotganini sezib turasiz. Va rostini aytganda, sizning ichki sezgingiz bu hafta adashmaydi. Kimdir sizga hamma gapni aytmaydi. Hafta o'rtalarida keladigan xabar yoki suhbat ko'p narsani o'zgartiradi. Siz birdan vaziyatning asl yuzini ko'ra boshlaysiz. Oldin chalkash tuyulgan narsa joyiga tushadi. Ayniqsa, kimningdir haqiqiy niyati ochilib ketadi. Siz esa ichingizda men buni sezgandim deb qo'yasiz. Sevgi tarafda esa bu hafta juda nozik energiya bor. Hamma narsa tez bo'lishi shart emas. Siz chuqur his qiladigan odamsiz. Shu sabab oddiy o'yinlar sizni qiziqtirmaydi. Yolg'iz chayonlar uchun bu hafta sabr muhim. To'g'ri inson asta-sekin yaqinlashadi. Balki hozir siz kutgan darajada katta hislar bo'lmas, lekin aloqa keyinchalik juda muhim narsaga aylanishi mumkin. Juftlikdagi chayonlar esa munosabatni jonlantirish uchun noodatiy narsa qilishi kerak. Birga yo'lga chiqish, rejasiz sayr yoki kutilmagan uchrashuv sizlarni yanada yaqinlashtiradi. So'nggi paytda ichingizda yig'ilib qolgan sovuqlik asta-sekin eriy boshlaydi. Pul va ish tarafda esa asabni buzadigan odam chiqishi mumkin. Kimdir o'zini sizdan ustun ko'rsatishga urinadi, lekin bu hafta kuch bilan emas, sovuqqonlik bilan yutasiz. Siz jim turib kuzatasiz va aynan shu sizni boshqalardan kuchli qiladi. Eng muhimi, bu hafta siz ehtiyotkorlik zaiflik emasligini tushunasiz. Oldinroq qabul qilingan qaror keyinchalik sizni katta xatodan saqlab qoladi. Hafta oxirida ichingiz ancha tinchlashadi, chunki endi siz haqiqat qayerdaligini aniq bilasiz.
O'qotar burji vakillari, bu hafta siz uchun juda g'alati boshlanadi. Avvallari ichingizda yutib kelgan gaplaringiz birdan tilingizga chiqib ketadi. Kimdir uzoq vaqtdan beri sizning yaxshiligingizdan foydalanib kelayotgani nihoyat ko'zingizga tashlanadi. Eng qizig'i, ular sizni yo'qotishdan emas, sizni boshqara olmay qolishdan qo'rqayotganini sezib qolasiz. Shu paytgacha mayli, xo'p, ko'ramiz deb yurgan o'qotar endi boshqacha gapiradi va bu ko'pchilikka yoqmaydi. Hafta boshida bir inson sizdan yana yordam, vaqt yoki e'tibor kutadi. Ammo siz ichingizda bitta savolni qayta-qayta eshitasiz. Menga kim qaytaryapti? Shu savol kayfiyatingizni butunlay o'zgartiradi. Endi siz jim turib hammani qutqaradigan odam bo'lishni istamaysiz. Ayniqsa pul, ish yoki kelajak bilan bog'liq mavzularda ehtiyot bo'ling. Sizga juda chiroyli gapiriladi, juda ishonchli reja ko'rsatishadi, lekin ichida yashirin detal bor va aynan o'sha detal keyin muammo bo'lishi mumkin. Bir do'stingiz yoki tanishingiz sizni bir narsaga ko'ndirishga urinishi mumkin. Dastlab yaxshi variantdek tuyuladi, lekin siz shoshilmang. Odamning gapidan ko'ra bosimiga qarang. Agar siz yo'q deyishingiz bilan kayfiyati o'zgarib qolsa, demak bu taklif emas, manfaat bo'lgan bo'ladi. Shu hafta siz bir narsani juda aniq tushunasiz. Ayrim odamlar sizni yaxshi ko'rgani uchun emas, siz qulay bo'lganingiz uchun yoningizda yuradi. Muhabbatda esa vaziyat boshqacha. Sizning energiyangiz juda kuchli bo'ladi. Odamlar sizga qaraydi, sizni eshitadi, sizni sezadi. Bo'ydoq o'qotarlar uchun bu hafta tanishuvlar kutilmagan joyda boshlanishi mumkin. Juftlikdagilar esa bir narsani tushunadi. Baxt doim katta sovg'alarda emas, oddiy e'tiborda yashirin. Hafta oxirida ichingizdagi qo'rquv kamayadi. Sizni boshqarishga uringan odam birdan sizni avvalgidek bukolmasligini tushunadi. Eng muhimi esa siz o'zingizni yo'qotmasdan ham hurmat qozonish mumkinligini anglaysiz. Tog'a echkisi burji vakillari, bu hafta sizni juda qiziq holat kutyapti. Odatda hamma narsani nazorat qilishga urinadigan, hissiyotini ichiga yutadigan tog'a echkisi burji vakillari birdan yuragini yashira olmay qoladi. Siz uzoq vaqt davomida faqat mas'uliyat, ish va majburiyat bilan yashadingiz. Endi esa hayot sizga boshqacha savol beradi. Oxirgi marta qachon o'zingizni chinakam baxtli his qilgansiz? Hafta boshidayoq kimdir sizga boshqacha qaray boshlaydi. Avval oddiy gapdek tuyulgan suhbat asta-sekin ichingizni qitiqlay boshlaydi. Eng xavflisi, sizning o'zingiz ham bu odamni o'ylayotganingizni tan olishni istamayapsiz, lekin ichingizdagi sovuq devor asta-sekin eriyapti. Sizga yoqadigan narsa faqat chiroy emas, sizni bu safar e'tibor, samimiylik va ichki ishonch tortadi. Ish tarafda esa bosim bor. Kimdir sizni boshqarishga yoki ustingizdan aqlli ko'rinishga urinadi, lekin bu hafta sizning sabringiz avvalgidek emas. Bir joyda ichingizdagi gap chiqib ketadi va atrofdagilar sizni butunlay boshqa tomondan ko'radi. Qiziq tomoni, siz nihoyat o'zingizni himoya qilganingizda odamlar sizni ko'proq hurmat qila boshlaydi. Pul masalasida ehtiyot bo'ling. Ayniqsa zo'r imkoniyat, tez foyda, ishonchli variant degan gaplar bilan kelganlarga hammasi chiroyli ko'rinadi, lekin bir joyda yashirin noqulaylik bor. Siz sezadigan mayda detal keyinchalik katta haqiqat bo'lib chiqadi. Muhabbatda esa bu hafta siz uchun filmdek o'tadi. Kutilmagan yozishma, kechqurun uzoq davom etgan suhbat yoki oddiy qarash ichingizni butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin. Juftlikdagi tog'a echkisi burji vakillari munosabatdagi sovuqlik aslida e'tibor yetishmaganidan ekanligini tushunishadi. Bitta samimiy gap hammasini o'zgartirib yuborishi mumkin. Hafta oxirida siz bir narsani tushunasiz. Doim kuchli ko'rinishga urinish odamni baxtli qilmaydi. Ba'zan yurakni ochish ham kerak va aynan shu haftada kimdir sizning ichingizdagi haqiqiy odamni ko'rib qoladi. Qovg'a burji vakillari, bu hafta sizning hayotingiz tashqaridan juda qiziqarli ko'rinadi, lekin ichingizda boshqa urush ketadi. Bir tarafingiz hamma narsani tezroq hal qilmoqchi, ikkinchi tarafingiz esa to'xta, nimadir noto'g'ri deb signal beryapti. Va rostini aytsam, aynan o'sha ichki ovoz sizni katta xatodan saqlab qoladi. Hafta boshida kimdir sizdan juda tez javob kutishi mumkin, ayniqsa ish, hujjat yoki kelajak bilan bog'liq mavzuda bosim bo'lishi mumkin. Sizni shoshiltirishadi.
hozir qaror qil, bunaqa imkoniyat boshqa bo'lmaydi degan gaplar ko'payadi. Lekin siz bu safar boshqacharoq harakat qilishingiz kerak. Chunki mayda detal keyin katta muammo bo'lib chiqishi mumkin. Qovg'alar odatda tez fikrlaydi, lekin bu hafta tezlik sizga foyda bermaydi. Sekinlashganingiz sari ko'zingiz ochiladi, oldin sezmagan narsalarni payqay boshlaysiz. Kimning gapi samimiy, kimniki faqat foyda uchun ekanligini ichingiz sezadi. Muhabbatda esa hafta juda ajoyib o'tadi. Kutilmagan tanishuv, tasodifiy yozishma yoki oddiy suhbat birdan yuragingizni qattiq tebratadi. Eng qizig'i, bu inson siz rejalashtirgan tipga umuman o'xshamasligi mumkin, lekin aynan shu noodatiylik sizni o'ziga tortadi. Birga kulasiz, uzoq gaplashasiz, vaqt qanday o'tganini bilmaysiz. Lekin bu yerda bitta nozik jihat bor. Hamma chiroyli narsalar abadiy bo'lishi shart emas. Shu haftadagi bir aloqa qisqa davom etishi mumkin, lekin sizga juda kuchli hissiyot qoldiradi va keyinroq aynan shu insonni eslab qolishingiz ehtimoli katta. Do'stlar, tadbirlar, yangi muhit hammasi sizni odamlar orasiga tortadi. Siz bu hafta yolg'iz qolmasligingiz kerak. Kim biladi, bitta oddiy uchrashuv keyingi oylaringizni o'zgartirib yuborishi mumkin. Hafta oxiriga borib miyangiz ancha tiniqlashadi. Oldin chalkash tuyulgan qaror birdan oson ko'rina boshlaydi. Siz nihoyat bir narsani tushunasiz. Hayotdagi eng katta xatolar ko'pincha shoshilgan paytda qilinadi. Bu hafta esa sizni aynan sabr qutqaradi. Baliq burji vakillari. Oxirgi paytlarda siz juda charchadingiz. Tashqaridan hech kim sezmagan bo'lishi mumkin, lekin ichingizda hammasi aralashib ketgan. Bir tomonda mas'uliyat, bir tomonda xavotir, yana bir tomonda esa hech kimga aytolmaydigan hissiyotlar. Lekin mana, nihoyat bu hafta havoning o'zi o'zgarayotgandek tuyuladi. Siz asta-sekin yengil nafas ola boshlaysiz. Hafta boshida sizni xursand qiladigan bir yangilik yoki uzoq kutilgan xabar kelishi mumkin. Bu katta mo'jiza bo'lmasligi mumkin, lekin ichingizdagi og'irlikni kamaytiradi. Eng qizig'i, sizga yaqin odam sizning kayfiyatingizdagi o'zgarishni darrov sezadi. Chunki anchadan beri birinchi marta yuzingizdagi tabassum samimiy bo'ladi. Muhabbatda esa juda iliq hafta kutilyapti. Kimdir sizga oddiy gap bilan ham yuragingizni yumshatib yuboradi. Siz odatda ko'p narsani ichingizda saqlaysiz, lekin bu safar ichingizdagi devor sekin tushadi. Bo'ydoq baliqlar uchun bu hafta o'zini qadrlashni o'rganish davri bo'ladi. Sizni kimdir sevishidan oldin o'zingizni o'zingiz sevishingiz kerakligini tushunasiz. Juftlikdagi baliqlar esa munosabatdagi sovuqlik aslida charchoq va stressdan bo'lganini sezadi. Birgalikdagi oddiy kechki ovqat, samimiy suhbat yoki birgina mehrli qarash eski yaqinlikni qaytaradi. Siz bu hafta katta dramalardan emas, oddiy iliqlikdan baxt topasiz. Ish va pul tarafda ham asta-sekin tartib paydo bo'ladi. Oldin boshingizni qotirgan masalalar endi yechim topayotgandek ko'rinadi. Ammo bir narsani unutmang, energiyangiz qaytayotgani bilan yana hamma muammoni birdaniga yelkangizga ortmang. Siz robot emassiz, dam olish ham kerak. Bu hafta sizni sayohat, qisqa dam olish yoki yaqin insonlar bilan vaqt o'tkazish juda yaxshi holatga olib kiradi. Ayniqsa oilangiz yoki eski do'stlaringiz bilan o'tkazilgan vaqt ichingizdagi bo'shliqni to'ldiradi. Hafta oxiriga kelib siz birdan tushunib qolasiz. O'zingizni doim qiynab yashash normal emas ekan. Hayot faqat kurashdan iborat emas. Ba'zan shunchaki yashash, kulish va yaxshi odamlar bilan birga bo'lish ham yetarli bo'ladi. Va aynan shu hafta qoladigan bir xotira keyin ham yuragingizni ilitib turadi. Aziz kuzatuvchilar, haftalik munajjimlar bashorati sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosishni unutmang va keyingi haftalik burchlar uchun kanalga obuna bo'ling. Ba'zan oddiy bitta gap ham odamning butun haftasini o'zgartirib yuborishini unutmang. Keyingi bashoratlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.